insonning hayoti og'ir va yengillik g'am qayg'u va xursandchiliklardan iborat bo'lishi barchamizga ma'lum hamda va xursandchilikka to'lgan yengil yashash tarzida allohga hamd aytish insonning hayolidan ko'tarilib qolishi va aksincha g'am tashvishli musibatli kunlarda Allohdan yordam so'rash hayotining asli qanday bo'lishi kerakligiga e'tibor berish ya'ni xatolarni tushunib yetish holati ko'p kuzatiladi shuning uchun ham og'ir hayot kechirgan insonga nisbatan qarash boshqacha bo'lsa kerak e'tibor bersak hayotda hammaga ham birdek sinov yoki musibat berilavermaydi ba'zi insonga Ayub alayhissalomga berilganidek kasallik u Bu darajada bo'lmasa ham ba'zi insonlarga yusuf alayhissalomga berilganidek yaqinlaridan yiroqda bo'lish va ko'p yil zindonband qilinish muhammad sollallohu alayhi va sallamga o'z qavmidan ko'rgan jabrlar quvulish va hokazo shu kabi har xil musibatlar yetishi mumkin bu sinovlar inson tomonidan tanlanmaydi bu Allohning irodasi shunday ekan mo'min insonning boshiga kelgan har qanday musibatning ortida agar sabr qilinsa ajr ajru savob yotadi bu kabi sinovlar hayotning o'zida insonga qachon manfaatli bo'ladi qachonki inson bu musibatlardan xatolarini tushunib tavba qilsa va to'g'rini noto'g'ridan ajratish yo'lini topsa sabr qilishni ya'ni har qanday sinovlarga qaramay to'g'ri yo'ldan yurishni o'rgansa va keyingi harakatlarida avvalgi xatolarni takrorlamaslikni tushunib yetsa inson uchun manfaatli ibrat bo'ladi albatta buning uchun inson o'z boshiga tushgan musibatga ibrat nazari bilan qaray olishi tafakkur qilishi kerak har bir kun har bir tirik jon uchun g'animat va fikrlab to'g'rilik yo'lidan yurish uchun imkoniyatdir agar biz ham tafakkur qilsak bugungi kunlar ibrat olishimiz uchun yetarlidir ya'ni musibatlar ustiga musibat kelmoqda covid o'n to'qqiz tarqalishidan avval ham aslida hayotimiz to'kin farovon emas edi bu pandemiyadan keyin ahvolimiz yanada og'irlashdi shu kunlarda sardoba balosi ham boshimizga keldi balo ustiga balo yopirilayotgan bo'lsa bu holatlar ollohga bog'lanishimiz va u zotga tavba qilib itoatga qaytishimiz kerakligini anglatmaydimi barcha yaxshiliku yomonlik bizning boshimizga ollohdan keladi biz bunga iymon keltirganmiz o'ylab ko'rishimiz kerak olloh bu musibatlar bilan o'zini unutgan bandalariga qayta eslatishni iroda qilmadimikan ollohni eslashimiz va tavba qilishimiz hayotimizda ko'rinishi kerak e'tibor bering musibat shaxsiy tarzda emas ommaviy keldi demak ollohga qaytish ollohga bog'lanish ommaviy bo'lishi va ollohga itoatdagi insonlar buyuk yaratuvchini unutganlarga eslatish kerak olloh taolo aytadi Halbuki biz ulardan avvalgi iymon keltirgan barcha kishilarni imtihon qilgan edik-ku. bas shu imtihon vositasida albatta Alloh iymon keltirdik deb rost so'zlagan kishilarni ham yolg'onchi kimsalarni ham aniq bilur